Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash mahallalarda tashkil etilgan temir daftar va ayollar daftaridagi fuqarolarni moddiy qo'llab-quvvatlash saxovat va ko'mak jamg'armasining ustuvor vazifasidir. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2020 yilda tashkil etilgan mazkur jamg'arma og'ir pandemiya sharoitida va undan keyin ham ehtiyojmand aholini moddiy qo'llab-quvvatlashda muhim moliyaviy manba bo'lib xizmat qilmoqda. Bugun jamg'armaning 2022 yildagi birinchi chorakdagi faoliyati yakunlariga qisqacha to'xtalib o'tsak, dastlab jamg'arma hisob raqamiga joriy yilning o'tgan bir choragi davomida kelib tushgan mablag'lar haqida. 2022 yilning bir choragi davomida 92 milliard so'mdan ortiq mablag'lar mazkur jamg'arma hisob raqamlariga kelib tushdi. Jumladan sud hujjatlari ijrosi bo'yicha salkam 40 milliard so'm, yuridik va jismoniy shaxslarning homiylik ko'maklari yordamida esa 11 milliard so'mga yaqin mablag' jamg'arma hisobiga kelib tushdi. Shuningdek, mahalliy budjet daromadlarining rejadan ortiq bajarilgan qismlari hisobidan 40 milliard 590 million so'm mablag' yig'ildi. Hurmatli vatandoshlar, endi jamg'armaning birinchi chorak davomida amalga oshirilgan ishlari haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. O'tgan bir chorak davomida xalq deputatlari mahalliy kengashlarining qarorlari asosida 35 ming oilaga 44 milliard so'mdan ortiq mablag' sarf etildi. Jumladan 10 ming aholiga 3 milliard so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari jamg'arma mablag'lari hisobidan olib berildi. Bundan tashqari 1389 oilaga 3 milliard 669 million so'mlik dori-darmon vositalari olib berildi. Bundan tashqari 16 ming oilaga 30 milliard so'mdan ziyod mablag'lar yo'naltirildi. Hurmatli yurtdoshlar, shuni alohida ta'kidlashni istardikki, jamg'armaga kelib tushayotgan mablag'lar temir daftar va ayollar daftariga kirgan fuqarolarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashda muhim xizmat qilmoqda. Jumladan birinchi chorak davomida temir daftarga kirgan 25 ming nafardan ortiq fuqarolarni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun 45 milliard so'mdan ortiq mablag' yo'naltirildi. Jumladan temir daftarga kirgan fuqarolarning o'zini o'zi band qilishlari uchun 15 milliard so'mdan ziyod mablag' sarf etildi. 14 shuningdek ularni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun 14 milliard so'm va sog'lig'ini, salomatligini tiklash uchun esa 10 milliard so'mdan ortiq mablag' sarf etildi. Bundan tashqari 12 ming nafar temir daftarga kirgan fuqarolarni kundalik iste'mol mahsulotlarini sotib olish uchun 3 milliard so'mdan ortiq mablag' sarf etildi. Hurmatli vatandoshlar, mamlakatimizda oxirgi 5 yillikda kam ta'minlangan xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash ham davlatimiz siyosatining ustuvor vazifasiga aylandi. Jumladan saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan ayollar daftariga kirgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash ham muhim omil bo'lib xizmat qilayotir. Bugungacha demak 3000 nafardan ko'proq xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash uchun 6 milliard so'mdan ziyod mablag' yo'naltirildi. E'tiboringiz uchun rahmat.